Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz musofirda yurgan birodarlar, sizlar mening diyorim kanalini kuzatib bormoqdasiz. Sizlar bilan men Muhriddin Muhammadjon o'g'li. Azizlar, bugun e'tiborlaringga срочный ga arzon aksiya biletlarimiz bor. Shularni e'tiborlaringga havola etaman. Kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan Telegram, WhatsApp, Imo orqali bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Mana shu raqamda Telegram, Imo, WhatsApp bor. Bemalol aloqa chiqsalar bo'ladi. Bundan tashqari, kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница ga ham arzon biletlar qilib beramiz. Qani bo'lmasam, aviabilet narxlarini e'tiborlaringga havola etaman. Xo'p, Moskvadan Toshkentga, azizlar, 23 yanvardan 31 yanvargacha 5500 rubldan без багаж arzon biletlarimiz bor. Bagajlilari 9000 rubldan, 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной, 5 kilo ручной lari bor. Xo'p, Moskvadan Samarqandga, azizlar, 23 yanvardan 31 yanvargacha 6000 rubldan без багаж larimiz bor. 8,5 mingdan bagaji bilan bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной bilan. Xo'p, Moskvadan Buxoroga, azizlar. Xo'p, 23 yanvardan 31 yanvargacha 12 500 rubldan 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan bor. Xo'p, Moskvadan Qarshiga, azizlar, 24 yanvardan 29 yanvargacha 9000 rubldan bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной bilan bor. Xo'p, Moskvadan Urganchga, azizlar, 23 yanvardan 31 yanvargacha 9500 rubldan. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной. Xo'p, Moskvadan Vodiyga, ya'ni Namangan, Farg'onaga 11 000 rubldan 12 500 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной bilan срочный ga, azizlar, 23 yanvardan 31 yanvarga qadar aksiya arzon biletlarimiz bor. Bemalol mana shu ekranda ko'rib turgan raqamlarga WhatsApp, Telegram, Imo orqali bemalol murojaat qilsa ham bo'ladi. Inshaalloh, arzon biletlar qilib beramiz. Bundan tashqari, kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница ga ham arzon aviabiletlarimiz bor. Bemalol kirdi chiqdi qilib kelsalar ham bo'ladi. Xo'p, kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentdan, WhatsApp orqali, Telegram orqali yozinglar. Inshaalloh, hammaga javob qaytarishga harakat qilamiz. Kanalimizga подписаться bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.